Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yine yangi narxga keldik. Xudo xohlasa. Nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar. Bu кухня ni ko'rsatib o'tamiz bir chetdan. Мокрый asfaltda, akril variantda tayyorlandi. Shunda ikki dona shkaf tushirib berdilar, u yoqqa bir, bu yoqqa bir. Masalan, пеноблок dan ekan devor. Shuning uchun yana bu trubani qo'ydik, стойка larni qo'yib berdik. Nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar. Заказ ni ishlab beramiz. Кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar hammasidan ishimiz. Nomerlarimiz 99 021 38 32. Asa yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'ling. Keyingi videolarimiz ham chiqib boradi shunda. Ya'ni tovuq foydalari bo'ladi. Xudo xohlasa. Stollar российский. Asa sog' bo'linglar.